Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, sog'misizlar, salomatmisizlar. Biz hozir Toshkent viloyati Qibray tumani O'ngqo'rg'on mahallasidamiz. Bundan bir necha kun oldin bir video chiqargandik. Demak, hozir sizlarga ko'rsataman, mana shu uy davlat hisobiga o'tib ketgandi, hurmatli do'stlar. Katta 8 xonali uy. U yerda bularni o'zlarining xabari yo'q, Shayxontohur tumani sudi. Bularni xabari yo'q, davlat hisobiga uyga o'tkazib yuborishgan. Va bu onaxonimiz apellyatsiya sudini bergan Toshkent shahariga va u yerda ham yutqizishgan va davlat hisobida qolavergan. Bundan keyin bizga ham murojaat qilishdi. Toshkent shahar o'sha apellyatsiyadan keyin kassatsiya tartibida sudda ko'rildi va o'sha sudyalarimizga ham rahmat. Undan keyin o'sha advokat akamiz bor-da, ularga ham rahmat. Ular shu uyni mana shu uyni o'z egasiga qaytdi. Bular uyni sotib olganda, uyni sotib olgandan keyin bir qaysidir davlat amaldori davlatni pulini o'margan va shu uydan mana shu puliga mana shu uyni olganman deb ko'rsatgan ekanda, bularni xabari yo'q. Shularni o'tkazib yuborishgan, ikkita sudni ham yutqizib qo'yishgan. Bular ulardan umuman xabari yo'q. Bu uyni haqiqiy halol mehnatiga sotib olishgan, boshqa uylarni sotib olishgan. Demak, shundan keyin yaqindagina men xolamga bir hafta oldin telefon qilgandim, xolam ham shu yerdalar. Telefon qilganimda nima bo'ldi xola desam, biz YouTube chiqdik, o'sha haqiqat qaror topdi, dedi, keyin bo'lmasa bir uyingizni ham ko'rib, o'zingiz bilan ham bir gaplashib ketay dedim. Xola, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xursand bo'lib o'tiribsizmi? Charchamasdan. Yaxshimisizlarmi? Xudoga shukr. Hozir eshitib xabarlandim, juda xursand bo'ldik. Oldingi bir 15-ga oldin, bir oycha bo'lib qoldi chiqqaninglarga oldin. Chiqqandilar xolam, o'sha uyimizni tortib olishyapti. O'sha necha pulga olyapsiz? 70-80 mi, 90? Pashta 80 ming dollarga sotib olgan uylari, boshqa uylarni sotib olgan uylari davlat hisobiga o'tib ketgandi. Keyin Toshkent birinchi Shayxontohurda bo'lgan, bular bilishmagan, keyin undan keyin apellyatsiyaga berishgan, apellyatsiyada ham yutqizib qo'yishgan, keyin kassatsiya nimasida ko'rdida. Taftishda ko'rildi Toshkent shaharida. O'zimiz ham bir ikkitasida qatnashdik, keyin oxirgi sudni qaror qabul qilganda qatnasha olmadik. Nima bo'ldi xola, aytingchi keyin? Sud bo'ldi, hammani chaqirishdi, notariusdan odam chaqirishdi, keyin shu bizaga uy sotgan odam G'ulomovni chaqirishdi, keyin Ahmadjonov chaqirishdi bitta sudda, keyin oxiri G'ulomov qizlarini chaqirishdi. O'sha bu uy bilan bog'liq bo'lgan odamlarni siz naqd pul berib olgansiz, to'g'ri bu uyni? Keyin nima bo'ldi? Shu qizlarini chaqirishgandan keyin o'sha hal bo'ldi. U odam aytdiki, men olganman pulni, odam menga berganda u odamga jo'natib yuborganman dedi. Demak, hozirgi paytda uy davlatni nomidami, o'zingiz nomingizdami? Mani nomimda. O'tdi, o'zingizga qaytarib berishdi. Demak, biz ham ko'rgandik o'sha suddagi sudyalarimizni familiyalarini bilasizmi? Ha, bilaman. Kim? Xalilov Faxriddin Mahmudovich. Sudya. O'tda uchta sudya bo'ladida. Taftishda. Ahmedov Muzaffar degan. Shu sudya akalarimiz haqiqatni qaror topishda yordam berishdi. Rahmat kattakon. Sintiklab qarashdi. Birdaniga taftish tashlashmadi. Bizlar haqiqatda ko'rganmiz, ba'zi joylarda tez qarashmaydi. Ba'zi bir holatlarda o'sha sudyalarimizdan norozi bo'layotgan vaqtlar ham bo'lyaptida. O'zimiz ham sudlarga qatnashyapmiz. Lekin bugungi holatimizda mana shu xolamni o'sha boya telefonda gaplashganimizda ham bizni yutdik deganini eshitib, biz ham xursand bo'ldik. Shunaqa sudyalarimiz ko'paysin. Menimcha ancha bo'ldi, 1-2 oy davomida bo'ldi u sudyalar. Guvohlarni chaqirib, haqiqiy taftish sudi bo'libdi-da o'zi ham shunaqa qilib ishlashibdi. Yaxshi. Bo'ldi, uyda endi o'zingiz mana katta uyga keldi deb o'tiribsiz. Rahmat. Yaxshi, chiroyli ekan. Sanjoni sog' bo'lsin. Rahmat. O'sha
Biz yana bir narsani aytmoqchiman. Biz ham o'sha videolar chiqarganimizda bee'tibor bo'lishmayapti o'sha sud matbuotlari ham. Ha, prokuror ham. Nima dedi prokuror? Ular ko'proq o'sha ekan-da ular. Lekin ular ham o'sha sudyalarga siz tomonda bo'ldi. Siz yon bosib bo'lmaydi. Siz tomon bo'ldi, haqiqat tomon bo'ldi. Haqiqat tomon bo'lishdi. Nasrullayev familiyasi. Ha, prokurorga ham rahmat katta. Ko'rib, o'sha haqqoniy ko'rib chiqdi demak. Shunaqa gaplar. Mana eshitib turibsizlar do'stlar. Oxirgi paytlarda o'sha negativ endi ko'proq biz negativlarni chiqarardik-da, mana o'sha pozitiv, yaxshi kayfiyatdagi videolarni ham mana chiqazyapmiz. Endi borini boricha ko'rsatish kerak-da. Shuning uchun o'sha sudyalarimizga, prokurorimizga, o'sha shahar prokurori, Toshkent shahar prokurori hammasiga rahmat. Boya aytganimdek, bu uy o'sha anglashilmovchilik tufayli o'sha bir davlat amaldorini mana shu uyni sotib olganman deb ko'rsatib yuborgan va davlatga o'tib ketib qolgan. Undan keyin sizlar ham bir yilcha sarson bo'lib yurdinglar-da. 2 yil. 2 yil, ha. Endi mana haqiqat qaror topibdi. Endi xotirjam uxlayapsiz uyda. To'g'rimi? Xudoga shukur, ha. Maykitovsin hammasi. Man advokatim ham anaqa İskandar. Ziyod İskandar aka-da, ha, İskandar aka ham rahmat advokatlariga. Yaxshi bilarkan, barakat topsin, tan joni sog' bo'lsin. Hammasini qo'llari rohatini ko'rib yursin. Rahmat, hurmatli do'stlar. Mana shu uyga o'z egasiga, haqiqiy, haqqoniy egasiga qaytishda yordam bergan o'sha davlatimizni o'sha ishchilariga, sudyalariga, prokurorlariga, o'sha yana advokat akamizga rahmat. Sog' bo'ling, mana shu uyda 100 ga kirib har yili yaxshi bo'ling. Sog' bo'ling. Xolam yana bir gaplar qolib ketdilar. Nima demoqchisiz, xola yana? Men Sirojiddin mediaga murojaat qildik-da. Ha, bizni kanal yetyapsizmi? Ha. Bittadan kelib anaqa ular ham videoga oldilar. Ha, ha, ha. Yo, to'g'ri, men to'g'risini aytsam, boshda asabim buzilgandi. Nimaga bu uyni o'sha davlat tarantaroj qilganlar uyni o'sha davlatni o'sha tarantaroj qilganlar qamalmasdan uyni olib qo'yishyapti-da, bu yoqqa davlatga o'tib ketyapti. Asiz haqiqat sotib olgan odam uysiz qolib ketyapti, davlatni hisobiga o'tib ketyapti. Men o'shanga to'g'risini aytsam jag'lim chiqqandi, lekin mana haqiqat bor ekan, haqiqat qaror topibdi. Shunisiga rahmat. Ba'zi bir holatlarda ming biz duvoydob qilsak ham ish bo'lmayapti-da. Baribir o'sha sudyalarimizni insofiga bog'liq bo'lib qolyapti. Mana sudyalarimiz, shu ishni ko'rgan sudyalarimiz insofli, adolatli ekan. Ularni boriga shukur. Rahmat xola. Mana chiroyli uylarda mana Xudo xolasa yashab yurishibdi. Sizlarga ham rahmat, bizni qo'llab-quvvatlab turgan do'stlarimizga. Sog' bo'linglar.